Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun 8 fevral 2026 yil, Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumani mol bozoridamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha mollarni, qo'ylarni обзор qilib beramiz. Bitta bitta layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Choptirib olsin. Assalomu alaykum, aka. Hormang. Charchamayapsizmi? Qancha qilishdi, akajon? Ikkalasini bir joyda 43 qilyapti. Ikkalasini bir joyda 43, 21,5 dan. O'zingiz qancha deyapsiz? 5 kam bor deyapmiz aka. 45 kami bor. Ha, yaxshi. Narigisini ham olib qo'y. Savdoyingizni barakasini bersin. Xo'p. Assalomu alaykum, aka. Hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Qancha deyapsiz, aka? Qancha qilishdi? 17 million deyapmiz. Qancha qilishdi? 14 million 800 qilishdi. 14 million 800 qilishdi. Bo'yi 81 larga yaqin bor. 14 800 qilibdi. Xohlasangiz, nomeringizni qo'yib beramiz, kanalimiz bor, aka. Sotaverasizmi? Barakasini bersin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsizmi? Qancha qilishdi, aka? Novvoychalar. 13 dan qilishdi. Qanchadan deyapsiz o'zingiz? 14 dan deyapti. 14 dan deyapsiz. Ha, yaxshi. Yoshi? Yosh 1 yashar. 1 yashar, a? Xohlasa, nomeringizni qo'yib beramiz, kanalimiz bor. Shart bo'lsa. Shart emasmi? Akajon, savdoyingiz barakasini bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qancha qilishdi, aka? 14 million 400 qilishdi. Oldingizmi? Barakasini bersin, aka. Sog' bo'ling. 14 million 400 ga olishibdi. Assalomu alaykum, aka. Hormang. Salomatmisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Savdolaringga baraka. Qancha qilishdi? 10. 10. O'zi. Qancha bo'lsa berasiz? Beramiz. Mana bunisini 10 qilishibdi. Siznikini qancha qilishdi, aka? Meniki nima? Ha, 97 qildi. 97 qildi. Qancha bo'lsa bermoqchisizlar? Endi shu 10ga yaqinlashsak deymizda. Ha, xohlasalar, nomerlarini qo'yib beramiz. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qancha qilishdi, akajon? 21. 21 qilishdi. Qancha deyapsiz o'zingiz? 25. Bolasi xunajimmi? Erkak. Erkak, ha. 25 deyapsiz ekan. Xohlasangiz, nomerlaringizni qo'yib beramiz. YouTube kanalimiz bor, akajon. Ayting. 99. 99lik 140 140 77 77 95. 95. Necha litr suti bor? Yes. Bolasi tayyor yuradi endi. Bolasi tayyorda yuradi. Xudo xohlasa, 25 deyotgan. Murojaat qilaverasizlar. Birinchi tug'ishimi? Birinchi, Ha, birinchi. birinchisi ekan, xudo xohlasa. Murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, bitta layk bosib qo'yasizlar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ha, 25 million qilyapti. Ikkalasini? Ha, egiz. Ha. Enasini 17 million qilyapti. Ha, yaxshi. O'zizchi qancha deyapsiz? 20 bo'lsa bosamiz. Bo'g'oz ekanda. Bo'g'ozmi? 5 oylikka. Ha, yaxshi. Mana yigitga mana boqqan bola. Mana rasmga o'sha. Ha, Yonimda yaxshi. turib. Ularni 12,5 dan qilishdi. Qanchadan bo'lsa berasiz? Qancha? 13 milliondan bo'lsa berib yuboramiz. 13 dan bo'lsa 26 berasiz. bo'lsa berib yuboramiz. Buni 20 ga berib yuborasiz. 20 deyapmiz, kami bor. Bo'g'oz. Xohlasangiz, nomeringizni qo'yib beramiz. Qo'yib yuboravering. Ayting. 77lik. 77lik 363 363 95 95 95. 95. Cheksiz bosing aka. Cheksiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Duboydan bosing. Uyda yana 30 ta bor ekan shunaqasi. Murojaat qilaverasizlar bemalol, cheksiz ekan. Tagi bor ekan, bemalol. Tagi bor, bosing aka. Assalomu alaykum, akajon. Bu qisirmi yo bo'g'ozmi? Ha, bo'g'oz Erta ekan. tug'an bo'g'oz. Bo'g'oz. 5 oydan oshgan ichida. 5 dan 5 oydan oshgan. Xudo xohlasa. 5 oydan oshgan bo'g'oz. Qancha qilishdi? Uchinchi bolasiga chiqqan 15 million 500 ga chiqdi. Chiqdi. Qancha deyapsiz o'zingiz? 18 million 15 million 500 ga chiqdi. Ha. Xolasiz nomeringizni qo'yib beramiz, akajon. Xolasiz nomeringizni qo'yamiz. 93lik. 93lik. 810. 810. 77 80. 77 80. Murojaat qila olasizlar bemalol. 18 deyishyapti ekan, kelishtirib qilib berishar ekan. Akajon, savdongizga baraka bersin, murojaat qilishadi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qancha qilishdi, aka? Sigirimizni, ena bolamizni 18,5 qilishdi. Necha litr suti bor, aka? Yo'q. Suti yo'q hali, o'zi bolasi bilanda, ha? Bolasi novvoschi ekan, a? Nechinchi bolasi? To'rtinchi bolasi. To'rtinchi bolasi. Qancha bo'lsa beraverasiz? 20 bo'lsa beramiz. 20 bo'lsa beramiz. Xohlasangiz nomerimizni qo'yib beramiz kanalimizga. Aka, savdongiz barakasini bersin, charchamang. Ketdi. Ketdi aka. Qancha, 26 millionga ketdimi? Barakasini bersin. Bolasi 10 ekan. Necha litr suti bor ekan, aka? Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsizmi? Qancha qilishdi, aka? Ena bola sigirimizni. 20 qancha deyapsiz? 28 da. Necha litr suti bor, aka? 5-6 litr. 5-6 litr bor. Bolasi novvoschami? Bu. Ha, yaxshi. Xolasi nomeringizni qo'yib beramiz kanalimizga. Ayting. Ana ukam bilan gaplashib, ana ukam. Aytavering nomeringizni. Yo'q. Bo'ldi. Savdongiz barakasini bersin, aka. Charchamang. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bittasi erkak, bittasi urg'och. Bittasi erkak, bittasi urg'och. Qancha qilishdi, aka? 26,5 ga 24 million. Ha. Ay, yaxshi. Nomer shart emas, aka. Nomer shart emas, a? Ayting. 95lik. 95lik. 820 03 03. 820 03 03 aka. Bemalol, Erkak, bittasi urg'och. bemalol murojaat qilaverasizlar. Onalari bu yoqda, bu yoqda ham olasiz. Ana onalari va bu yoqda. Yelinlar bilan. Bittasiniki urg'ochi ekan, bittasiniki novvoschi ekan. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Halol chorva savdosi kanali, akajon. Halol savdo, chorva kanali bo'lsa chiqadi. Halol chorva savdosi, akajon. Assalomu alaykum, hormanglar. Kattalardan bitta, ikkita mana mayda. Urg'ochi qolgan, ha? Qolgan beshtasi urg'och. Nechi pul? 2,5 dan so'rayapmiz, kam bor. Kami qancha? Yarimdan so'rayapsiz. Tanlang, siz kelishtirib beramiz. Yo'q, shu qancha bor? Ha, siz ko'ring, tanlang, mana uni olaman, buni olaman deng. 2,5 kam bor deyapti qizlarda. Ne, charchamayapsiz? Hozir yaxshimi? Qancha bo'lyapti ekan qo'ylar? Ikkalasini ko'payishgan ekanda. Qo'chqorchalar. Qo'chqorcha, bolalar qo'chqor, a? Nechinchi tug'ishi? Birinchi bolalar, aka. Birinchi bolalar. Qancha deyapsiz? 15 kam bor deyapti. 15 8 8,5. 7,5. 7,5. 7 dan qilyapti. Dumbalarni ko'ring. 7 dan bermayapsizmi? 7 dan bergan bor. Barakasini bersin, aka, so'raysiz. Qancha bo'lsa beraverasiz? Endi, aka, 14 dan yursa sotamiz. Sal yursa, a? Sal yursa sotamiz. 16 ga borib turamaysiz. 15 kam bor deyapti. Ali. Ha, barakasini bersin. Menga shunday vaqt beradi. Mana shunday bo'ldi, boshqa savdo qilmaydi. Qancha deyapti ekan bular? Ha? Qancha deyapti ekan? Men hozir keldim. Savdo qilmaydi. Qancha ekan aka bu? Qancha qilishyapti? 23 qilyapti. 23 qilyapti. Yana bolani. Yana bola. 23 million so'm. Ikkita erkak, bitta urg'och. Bolalari ikkitasi erkak, bitta urg'ochisi. Shu ona qilyapti. Sog'liq bolalari bilan Uchta sovg'a. Qayerda qo'yi? Qayerda qo'yi? Qizilobod. Qizilobod. Guliston tumani. Savdoyingiz barakasini bersin. Buni 6 deyapsiz, a? Qancha bo'lsa bermoqchisiz endi to'g'risi? Urg'ochimi? Qo'chqorday bo'libdi o'zi. Bo'g'ozmi? Oyiga 3 oylik. 3 oylik bo'g'oz. a? Necha Mirzobodni qo'yib, Ha, 3 Chuqursoyda qo'yib. Mana barakasini bersin. Qanchadan deyapti ikkalasi? 46 qilyapti. 46 qilyapti. 57, 58. 58. O'zi qancha deyapsiz? 7,5 million. 7,5 million deyapsiz buni? 5 million kam. 5 million kam bor. Ha, savdosi bitmadimi buni? Yo'q. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, hormanglar. Charchamayapsizmi? Polvon qanday? E, молодец. Assalomu alaykum. Pishiryapsiz ekan yigit. Shunday, shunday. Qancha bo'lyapti ekan bu? Hoji 13 deyapmiz aka. 13 deyapsiz. Bir joyga. Shunday. 6,5 ming. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz, bo'g'oz, bo'g'oz. Necha oyga? 2-3 oylik bor aka. O'sha qorni Qayerda? ochilgan. Qayerda qo'yi? Ketdi. Savdoyingiz bersin aka. Bak. O'zlari aytyapti. 6,5 ming. Hormang aka, charchamayapsizlar. Egizmi, bolasimi buni? Ey, молодец. Qancha deyapsiz? Charchamayapsiz. Aziz yaxshi, charchamaysiz. 11 deyapmiz aka. Bir erkak, bir urg'och, birinchi tug'ishi. Yana bolani 11 deyapsiz, a? Ikkita bolasi, ikkita urg'ochmi, erkakmi Bir bolalar? erkak, bir urg'och. 9,5 million qilyapti bozor. Bermayapsiz, a? Yo'q. Menimcha qo'yingiz ham yosh hali. Birinchi tug'ishi aka mana. Birinchi tug'ishidan ikkita tug'ibdi, молодец, zo'r. Tusoq. Bunisi 3 million qilyapti urg'ochi bu. Qo'zi hali. Qo'zi hali. Telefon nomeringizni qo'yamizmi? Qiziqqanlar bo'lsa Yo'q aka, sotilib ketadi. Sotilib ketadi, Ketsa sotilib xudo ketadi. Sotilib ketsin. So'rab yurmasin. Zo'r ekan, chiroyli ekan. Ikkalasi bir joydami? Bir joyda qancha dedingiz? 6,5 bo'lsa beraman. Ikkalasini bir joyda 6,5 ga beraverasiz. Kami bor, e. Shunda 3 million 300 ming bo'lyapti shunda. Urg'ochimi shunda? 3 million 300 dan. Kelishadigan joylari bor ekan. Aka, savdoga baraka bersin. Charchamang. Tinchmisizlar? Qancha deyapsizlar aka? 10 million deyapti. 5 ta. 5 ta. Bo'g'ozmi? Yo qo'chqormi bular? Ha, qo'chqor. 5 milliondan qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqorlar. Savdoyingizni bersin. Bitta uyda qara o'yinda bo'ladi. Soxta toza olib ketdi. Qancha bo'lyapti ekan? 4,5 dan to'rttalasini so'm. 4,5 dan to'rttalasi. Barakasini bersin. Ikkita odam qo'yadi. E balasan seni. Qo'zisi sotib olgan. Aka hormang. Charchamadingizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Qanchadan bo'lyapti ekan aka? Qo'chqorlar. 234 dan qildi. Ikki qanchadan donasiga aytmoqchi? 3 million 3 million 400 dan. 3 million 400 dan. 30 olib beradi. Hammasi sizdanmi bular? Bular qanchadan bo'lyapti? Bular Qanchadan qanchagacha? 4,5 dan qilyapti, to'rtta kattasini. To'rtta kattasini To'rtta 4,5 dan. kattasini. Qayerda qo'ylari? Samarqandga. Samarqanddan kelgan. Samarqanddan olib kelyapsiz. a? Telefon nomeri ayta olamizmi? Aytamiz, haligi qo'ysa tugaydi keyin. Xudo Telefon xohlasa yana olib qo'yaman. kelasiz. Yana olib kelmaysizmi? Sotmaysizmi? Sotamiz. Bu qo'yni o'zi tugaydi-da, ammo shu qo'y bormi deb. Boshqasi bor deysiz. Biz aytib yuboring. 99lik 903 86 86. Savdoyingiz barakasini bersin. Mayli. Qancha deyapsiz ekan aka bular? Aka qancha deyapsiz? Maza deyapsizmi? 6dan so'radik. 6da? Bir joyda 6da. 100 kam 5 milliondan 5,5 milliongacha qilyapti. Aha. 5,5 milliondan qilyapti. Nechta bu yerda? 1 2 3 4 5 6 7 ta. 7 ta qoldi. Qayerda qo'yi? Oqoltinda. Savdolaring baraka bo'lsin bersin. Qancha bo'lyapti ekan aka? Qaysiga aka? Uchalasi qancha bo'lyapti? Shuni 13 200 qildi, ikkovini ham qilyapti. Ikkovini qancha qildi? 9,5. Ikkovini 9,5 qilyapti. Bu uchalasini 13 200. 200. Qayerda qo'y? Sovxoz yangi. Yangi sovxoz. O'zim Sharqobodda o'tiraman. Jiyanniki. Jiyanniki. Qo'zi qo'chqorlar. Ha, bir tilgida aka. Qayerga? 88. 88lik nomeri? 123 41 44. Boshqatdan aytaverasiz. 88lik 123 41 44. Rahmat. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaveradi. Savdoyingiz bor. Ha, mana Toshkent mahalladan. Bir joyda 41. Bu hali qo'zidan o'tgan yo'q-da. Yo'q, qo'zi. Qo'zi bular. Telefon nomeringiz bo'lsa aytib keting. Qiziqqanlar telefon qilsin. 77 lik. Okey, yaqinlashib olay sizga. 77 lik 326 13 13. Rahmat. Savdoni barakasini bersin aka, charchamanglar. Hormanglar. Manam bor. Qancha bo'lyapti ekan? Aka baraka topamiz. 5,5 minglik yem 6400 so'm. Bizdan so'rashdim. Kunjara. Ha, so'rashsiz. 2,5 mingdan bug'doy oldim. Qancha bo'lyapti? Mana Hozir 2,5 3800 so'm. Har xil narxini 11 xil ikkalasi kattani. 5,5 ming. 46 bo'lsa majlisga Ya unday demang. Hozir endi bozordan qimmat aytaverasiz. O'zingiz 5,5 qilyapti. Keyin Molim molimga 5,5 deyapti, kelishiladi deyapti. Egasi. Ha. Ko'ring. 5,5 deyapti, kelishadi. Ha, kelishadi. Chiroyli qo'chqorlar. Qayerda qo'ylar? Baxtli. Baxt qo'ylari. Telefon nomeringiz bo'lsa aytib keting. Telefon qilsa bo'ladimi? Qiziqqanlar bo'lsa. Juda ham bor qo'chqorlar. Bor, aytaverasiz. 77lik 377 89 93. Rahmat. Savdoyingiz barakasini bersin. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib murojaat. Aka qancha deyapsiz ekan buni? YouTube'ga qo'ymoqchimisiz? YouTube'ga. Bular qo'ysa? Qancha deyapsiz ekan? 8dan dedim. 8dan deyapsiz. Savdo qilyapti. Savdo qilsam Qancha? 6,5. 6,5. 6,5 naqd qo'ylardi. Bu necha yosh? 2 yosh. 2 yosh. Ha? Yoshiga 2 ga kirgan. Telefon nomerlaringiz bo'lsa qo'yib ketay. Sotamiz, xudo xohlasa. Charchamadingizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Qancha deyapsiz ekan bular? Bu toza Hisori qo'chqor. Toza Hisori qo'chqor. Ha. Hali o'zi qo'zi juni. 6 million qilyapti. Qo'zi eng tishyor. 6 million qilyapti. 6 million qilyapti. Qo'chqor. Tishyo'ri. Mana shu o'zini qo'zi juni. Mana endi pullashni boshladi. Juni tashlayapti. Mana zo'r garbun. Ha, garbonos hamma yog'i kelishgan, dumbasi tikka, raketa dumba. O'shanaqa. Yana bormi qo'ylar ichida? Bor, Sotamiz. Sotamiz. Telefon nomer bersangiz, xudo xohlasa qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa. 99. Bular ham hammasi hisormi shu uydagilaringiz? Endi har xilidan bor. Jaydarisi ham bor, hisorisi ham bor, oq qo'chqor ham bor. Nomeringizni aytib yuboring. 94lik 911 70 07. 70 07. Hurmatli chorva ishqibozlari, uyda ham qo'ylari bor ekan, boqilayotgan. Bu ham qo'zi qo'chqor, hisori deyapti. Ko'rib turganingizdek raketa dumba. Figuralari kelishgan. Qancha deyapsiz aka? 8,5 deyapti. 8,5 deyapsiz. 7,5 qilyapti bo'lsa, qayerda qo'yi? Guliston rayon, Lenin kolxozi. Kalalarni oq qo'ygan, chiroyli ekan. Oq yuzli deydi. Oq yuzli. Yoshi nechida bu? Yoshi yosh, endi buzyapti. Ikki tish bo'ldi. Savdoyingiz barakasini bersin, charchamaysiz. Qaysi biri 5 million bo'ldi? Sariq mana. Mana bu sariq 5 million. Yo'q, bunisi. Ana shu 5 million. Bunisi qancha bo'ldi? Bu 50 ga 6 million. 50 ga 6 million. Bu 53 bo'ldi. Bu 53 million bo'ldi. Yo'q, 53 degan 5 million 300 ming. 5 million 350 ming. Savdogar odam uchun dehqon tushunsa kerak-ku. Ha, tushunadi, tushunadi. Hamma yog'ini qilish kerak. Ko'rsatish kerak mana bunga mana. Bu yerda ham bor. Mana. Qo'chqorlar zo'r ekan. Chetga boqilgan ekan, yaxshi boqilgan. Aka, barakasini bersin. Uchta ko'ryapti, 5 million bo'ldi mana. Realniy qangan misol. Men savdogardan oldim keyin. Paramı dehqondan o'tib kelgan yo'q. Kelgan, ha. Odamlarni ko'ramiz, bizlar qilgan yashiradi. O'sha odamlar ko'ryapti, begona xo'jalik qilganlar. Meni olma, meni qo'yma deganlar. Ha, shunaqa holat ko'p bo'ladi. Endi chunki endi ko'p odam uyaladi, bir xillari. Yo'q, bepul o'g'irlab chiqsang uyalishi mumkin, meni olmanglar, iltimos. Kechiringlar, xalq qalay qilaverdim. To'g'ri. Bu odam lozim bo'lsa, so'rab bitirib olgan narsam bo'lsa. To'g'ri bo'lsa, buni qangam aytinglar. To'g'ri aytyapsiz aka. Eshonba kelyapti mana shopirimiz. Naql deydi hozir. Ketdikmi deydi-da. Qo'yar ekan uni qo'yar ekan. Hormang aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ingiz yaxshi. Qancha deyapsiz ekan bular? 7 milliondan deyapsiz. Qanchadan savdo qildi? 12 million 200. 12 million 200 qildi, bermadingiz. Qancha bo'lsa berasiz? Bor, 13 dan o'tib beramiz. 13 dan o'tib berasiz. Hali yosh mencha. 100 dan qo'ying, garbonaslar cho'chib, oyoqlari uzun. Zotga ham o'zi bo'lar ekan. Endi uzoqroqdan ham bo'lsangiz. Telefon nomeringiz bo'lsa aytib keting. Bormi endi qo'ylar sotadigan? Yo'q, aka, yo'q. Yo'q. Aka, savdoyingiz barakasini bersin, charchamang. Ana agar kimga qo'chqor go'sht so'yib berish xizmatlari agar kerak bo'lsa, telefon qilsalaring, Sirdaryoning любой burchagiga olib borib so'yib beramiz kelishilgan narxda. Nomerim 91lik 503 25 20. Halol chorva savdosi, obuna bo'lib qo'yinglar. Abror, Telefonim ichkarida qolib ketdi bolamni. Bittasini berasan. Beramiz, 43 ga. Qanchaga Olib ketasanmi, sotasan? Buni 42 ga 40 ga sotadigan bo'lsang, ichkariga olib kirib sotib beraverdim. Aka, olib ketaylik. Qaytaraman dedingmi, bo'ldi. Qaytarilyapti ekan. Ketmaydi-ku. Qanchaga dedi? Abro bermaysan 1086 ga? Oya sotib tutmadimmi? Taksi kelsin ham eshikdagi aka. Aka, qancha bo'ldi o'kisi? Qaytdimi? Qanchadan? 15,5 ga bermagan o'kisi. Aka, qancha bo'pti ekan? 9 million. Aka, qancha bo'ldi? Qaytdimi? Qanchadan? Sakragan. Qancha bo'ldi ekan aka bu? Qancha bo'ldi aka? So'ramadim. Qaytyapti. Aka, qancha bo'ldi? 18 bo'pti. Bunisi qancha bo'ldi? Qaytdimi kichkinasi? Qaytgan. Qaytdimi? Qanchada qaytdi aka? 31 dan qaytdi. 26. Aka, qancha bo'ldi? Aka, qancha bo'ldi? 26 bo'pti, yana bo'lamiz. Novvoschalarimiz qancha bo'ldi aka? 27dan qaytdi. 27 dan qaytibdi. 13,5 dan qaytibdi. 27 milliondan qaytdi. 13,5 milliondan qaytibdi. Aka, qancha bo'pti? 19,5. Yana bola, bolasi ham bor edi. O'zimi? 19,5 bo'pti. Aka, qancha bo'ldi yana bola sigirimiz? 18,5. Pulus qancha bo'pti aka? Qancha bo'ldi aka? Qaytdimi? Orqada bag'ridan o'ynab. Qancha bo'ldi aka o'zi bu? 19 million 200 bo'ldi. Mashina 19 million 200. Aka, qancha bo'pti bu? Qaytdim. Qanchada qaytdi? 14. Aka, qancha bo'pti? 10,5 bo'pti. Aka, qancha bo'ldi? 9 dan bu bunisi 7 bo'pti. 4 million 700 ming bo'pti. Aka, qaytdimi? Aka, qancha bo'ldi bular? 22 dan qaytdi. Aka, xohlasiz nomeringizni qo'yib beramiz. Mayli, farq yo'q. Ayting. 95lik. 95lik. 892 892 0809. 0809. Qancha bo'lsa beraverasiz aka? 23 bo'lsa beraverar ekanlar. Aka, bunisi qancha bo'ldi? 94 bo'pti. Nechi kilo chiqdi? Besi. Nechi kilo chiqdi aka? Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumanidagi mol bozorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qo'ldan kelgancha layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Поддержка qilib turasizlar. Mehnatimizni qadrlab, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.